Mana azobunachi, mana Lada samaralarini mana video qilamiz. Aka yili nechchi buni? 2007. Samaramiz 4 balon yangi ekan-a. 4 balon ham yangi mana samara. Qayerdan mashina? Shahar mashinasi. Samarqand shahridan mashinasi mana. Rangchasi tiniq, kraskalari qanday bu? Toza mashina. Kraska toza mana. Sizlarni de ko'rsataylik mana salonlarni. Ladamiz ichlari, salonchalari mana ideal holatda mana kalankalari ham bor mana. Chihol polik yaqinda qo'yibsa? Ha, yangi ekan mana chihol poliklari. Mashincha zo'r ekan. Mana orqa qismlari. Oldin ham bitta ko'rsataylikda. Motorlar qanday? Bitta ochdi oldin. Oldi ochiladimi? Bitta och. Yog' yemaydi? Ha? Yog' yemaydi? Mana motorlari, mana tumbalari, mana yog'liq joylari yo'q. Hamma joyi tutun mana. Propan bor, propani bormi? Propani bor ekan. Tabletka? Tabletka. Tabletka. Nech pul beramiz endi ham? 3,5 ming deyapmiz. 3,5 ming dollar. Xarajatimmi yo'q-a? Yo'q. Kami bor. Narxkami, variant ham bormi? Narxka. Qarata mashin barter bormi? Yo'q, yo'q, barter. Narxka. Telefon nomeringiz? 91lik. 91lik. 030. 030. 5199. 5199. Ikkinchisini. Ikkinchisi 91. 91. 546. 546. 88. 88. 06. 06. Samarqand shahrining mashinasi aziz obunachi. Lada samaramiz. Shu nomerlarga telefon qilsangiz 3,5 ming dollar deyapti. 3 ming dan kamiga yo'q a? Kami bor savdo qilsangiz. 3 ming dan ham kami bor. Kelishtirib berasiz a? Yana ham kelishtiramiz deyapti. Agar telefon qilsangiz, realni puli bor insonlar a? Shunday. Variant yo'q a? Yo'q, variant. Faqat narxga deyapti mana. Telefon qilaverasiz mana. Mashincha taniqcha ekan mana. Mana 11chalardan ham mana syomka qilamiz. Arzon mana dehqonda 11chalardan mana. Aka bu 11cha yili nechchi? 86. Yili 86. 4 balon o'rtacha ekan unda yangi emas, eski emas. Minsa bo'ladi. Motor bo'yolmaydi. Motor yo'q yemaydi. Metan gazi. Metan gazi bormi? Motor nechchi motor? 03. 03 motor mana metani ham bor ekan. Suyagi qanday aka? Suyagi butun. Suyagi butun ozgina kraska joylari to'kilgan-a? Chirigan joyi yo'q. Chirigani yo'q. Mana salonlar qayerda mashina aka? Ishtixon mana. Chihol poliklari bor mana, kalonka, magnitofon, hamma narsasi bor. Karabka 4-talikmi? Karabkasi. 4-talik karabka. Orqasini bitta oching aka. Mana orqa qismlar. Metan nechtalik aka? 75-talik mana. Aka bu kelishtirib aka bo'layotganini ayting aka, arzon iloji bor, pul chiqayotgan joyini ayting. 15ga beraveramiz. 15ga. Undan ham kamiga bitami kelishsa. Sal kelishayotgan joyi bormi 15dan? Faqat telefon qilsang yaxshi. Faqat narxga variantlari yo'q unaqa narsa. Ana azobunachi 15 million so'm deyapti, mana shu 11chamiz. Bitta kalichada yuradi. 80talik metan gaz baloni bor mana. Ruxsat bormi metanga? Bitanga ruxsati bor mana 11chamiz. 15 million mana arzon, ko'pchilik arzon mashina chiqaring degani uchun mana arzon mashinalardan. Yeminni 100 dan chiroyli bo'lmasa, masalan nima de, ichi siyagi butun zo'r bo'lsa bo'ldi aka. Yuzi yaltiroq, ichi qaltiroq emas bu. Telefon nomeringizni ayting. 99 dek. 99 dek. 243. 243. 5922. 5922. Qayerdan mashina dedingiz? Ishtixon. Ishtixonning mashinasi mana arzon mana dehqonlardan. Faqat narxga telefon qilsangiz kelishtirib beradi. 15 million kami bor ozgina. Mana azobunachilar yana bitta 06lardan oq rangdagi 06imiz. Mana saka diskachalarda 4 balon o'rtacha mana. Holati juda ham ideal. Aka qayerdan mashina bu? Samarqand shahridan mashinasi 06chamiz. Asishtib qilingan-a? Kraska qilingan. Polni asishtib qilingan. Mashincha
Kraskalar qanday aka? Yo, kraska deyapman, motorlar. Motorlar zo'r bo'lmaydi. Motorlar zo'r. Raqamsiz 06 motormi? 06 motor. Karabka 5 talik. Propanga ruxsat bormi? Bor, propanda ham ruxsat bor. Suyagi butun ekan aka. Suyagi butun mana, taglari. Radiyasini 0 qilib qo'ying aka. Radiyasi shunda chiqapti-a? Orqasini bitta oching. Mana orqa qismlarini ko'rsatamiz. Mana taglar, shumka qilingan joylari bor ekan mana bu taxta. Benzinga yuradimi aka? Benzinga ham yuradi. Benzinga yuradi, protonlari bor. Mejigar pultlari bor. Mejigar pultlari ham bor. Salon ko'rsatib berishdi. Salonlarni ko'rsatamiz. Pultlari ham bor ekan mana. To'rtta kolonka mana, original kolonkachalar. Mashina chixol poliklari bor. Aka, nechi pul qilib beramiz buni? 1800, 1.5 naqd bo'lsa beraman. 1.5 dollar. Dokumentda muammo yo'q. Dokument bo'lmasa, generalka bo'lmasa bo'lmaydi. Firma qilib berasiz. Telefon nomeringizni ayting. 90lik 462 462 4007. 4007 02 mi 07? 4007 nomerlarga telefon qilsangiz, Samarqand shahardan mashinasi kelishtirib beramiz deb aytamiz. Faqat naqdga mi? Tarix bormi? Faqat naqdga deyapti. Mana a'zo bo'lachilar. Qip qizil mana 11 chalardan mana syomka qilamiz. Aka, yili necha 11 chal? Yili 73 mana. To'r balon ham yangi ekan, ha? To'r balon ham yangi mana 11 chamiz. Yili 73. Motorlar qanday aka? Motor 03 sportivni qilingan, ha? Ha, sportivni. Moshincha benzincha degan, ha? Seglar butuna kuzib, o'zi hamma narsasi. Moshina asfaltil qilingan, polna. Qayer moshina aka? Bu Samarqand shahar moshinasi. Samarqand shaharniki. Dokumentlarda muammo yo'q, ha? Karabkalarda muammo yo'q, ha? Skirdan chiqarmaydi, ha? Ha, hamma. Chixol poliklari bor. Orqada kolonka polonkalar bor mana. Orqa qismlari. Mashina benzinchada mana shu 11 chamiz. Qip qizil mana. Mashina mana orqa qismlari. Butun ekan mana zapaskasi. Narxi necha pul endi? Necha pul qilib beramiz buni? 16 million kami bor. Muncha arzon. Endi dehqon olsin deysizda. Dehqonni mashinasi bir mazza qilsin deyapti. Qip qizil mana 11 chamiz 16 million so'm deyapti. Mashina benzinchada xarajat bormi yo'qmi? Xarajati yo'q. Ovoz zadimas ovoz yo'q-a? Yo'q. Xadovilar qanday? Xadovilar zo'r. Xadovilar chotka ekan. Hamma ishi zo'r deyapman, hamma narsasi. Yurgizasizmi? Yurgiz. Nomeringizni aytibering, mashincha zo'r ekan. 90lik 213 nechi pul qilib beramiz? 16 million nechi pul o'tib beramiz? 13 million so'm oxirgi taqalgan. 13 dan kamiga yo'q, ha? Yo'q. Eng oxiri 13 millionga bo'lsa beraman deyapman. Mashina arziydi 13 millionga. Olsangiz ham. Mashina sportivni qilingan, mashina tayyorcha ekan. Xarajati yo'q. Nomerlarga telefon faqat naqa pul? Faqat naqga mana. Garantlar yo'q. Puli bor insonlar telefon qilsin. 13 million pulingiz bo'lsa, mana shu mashinani olib kelsangiz bo'laman. Tayyor mashina, arzon. Zo'r ham mana mashina. Siyaklari butun ekan mana. To'r balon pashti 70-80% zo'r ekan mana. Mana a'zo bo'lachilar yana 07larimiz. Qayerda mashina aka 07? Paxtachining mashinasi mana. To'r balon o'rtacha ekan, ha? Oldi ikki yangi. Ha, ikki oldi yangi, orqa sal charchagan. Yili necha aka buni?
2007 mana injektorlar mana 07imiz. Mitani bor ekan, ha? Akkumulyator yangi. Akkumulyator yangi, mitanchasi bor. Mashin kuzovlar butunami jo? Ana sizlarni ko'rsatamiz, salonlarni. Ha, video registrator ham bor. Pulti ham bor. Jihol polik hamma narsasi bor mana. Kolonkalar ham bor. Mashin kraska bo'lganmi? Sal pul bo'lgan, ha? Nechta alik miton? 80 talik mana taglarini ham ko'rsatamiz. Butun mana benzinga yuramaymi, yurmaymi? Yuradi. Xarajati bormi mashinangiz? Xarajat yo'q. Zadni moslar chotki, xadavoylar ham zo'r. 5 talik karabka mashinaning xarajati yo'q umuman. Nechta pul qilib beramiz aka buni? 35 million deyapti. 35 million so'm. Variantlar ham bormi? Yo'q. Faqat narxga, faqat narxga. 30 dan kamiga qildimi? 30 dan yuqori, yuqori bo'lsin, ha. Yulitimiz 80 asida zo'r. 2 oldi balon yangi, orqalar o'rtacha ekan mana. Bu joyda kraskasi bor, atak mashin tiniq zo'r ekan. Poltlari bor, video registrator bor, chotka mashincha ekan. Aka nomeringizni ayting. 90lik. 90lik. 505. 505. 98 90. 98 90. Qayerda edingiz? Manzil? Paxtachi. Paxtachining mashinasi mana 07. Telefon qilsalaringiz, kelishtirib beradi dehqonniki. Batareya yo'q, ha? Bo'l. Puli bor insonlar telefon qilsin, faqat naq bo'lsa bo'lasiz. Mana aziz obunachilar, endi mana pul topar furgunni 02 lardan mana syomka qilamiz. Qizil rangdagi 02imiz. Qayer mashin aka bu? Urgutniki. Urgutniki. To'r balon o'rtacha ekan, ha? To'r balon o'rtacha. Yili nechchi buni? 74. Yili 79. Motorlar qanday aka buni? Motor 01 mi deyman? Ha. 01 motor. Xadavoylarichi? Zakona. Zakona. Propani bor ekan. Siyagi butun ekan, ha, lekin. Ha. Siyaklari butun. Mana salonlarni ko'rsatamiz 02imizni. Chixollari bor, faqat poligi yo'q ekan, mana liloni bor ekan mana. Endi pul topar mashinda aka bu. Bagajlari bor. Ruxsat bora hamma narsaga. Boshincha propanda. Tabletkami aka? Tabletkami propan? Tabletka. Mana orqasiga yuk-buk tashisangiz ham bo'ladi mana. Taglari mana butun. Dokumentda muammo yo'q, ha? Yo'q. Muammo yo'q. Nech pul deymiz endi buni narxini? 18 deymiz, kami bor. 18 million so'm. Diktalar so'rayaptimi, nech pul bo'lsa berasiz? 14 qilyapti. 14 qilyapti. 14 ga bermaysiz. Yo'q. Ozgina olsa berasizmi? Ha. 14 dan olsa beraman deyapti. Tak 15 dan 15 nar biri so'rasangiz beramiz deyapti. Qayerda mashina dedingiz? Urgutniki. Urgutni mashinasi mana 02. Mashincha zo'r ekan, propanchada. Endi pul topar mashina mana. Kuniga 300 ming 400 ming kassa qiladigan mashina mana shu bo'ladi 02imiz. Shu nomerlarga telefon qilsangiz 15 millionga 16 millionga ham berish mumkin. Faqat naqd aka, variant ham bormi? Variant ham bor. Variant ham bor. Necha oygacha? 2 oygacha. 2 oygacha yetmagan, ha? Barter yo'q birinta mashina. Barter yo'q. Telefon qilsalaringiz kelishtirib beradi mana dehqonning mashinasi. Endi mana shu dehqonlar olaman desa mana pul topar mashina.